Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum MTV muxlislari. Oradan ro'parosa 7 kun o'tdi. Demak, efirda Oltin Kalit Kapital shousi. Juda ham ko'p savollar tug'iladi. Aynan Oltin Kalit Kapital shousida qanday qilib ishtirok etish mumkin? Buni yo'li juda ham oson. Siz bizni hobbilarimiz Fancy, Family, Delta Arctic va bizning bosh homiyimiz Arctic Cola ichimliklarini iste'mol qilib, qopqoq osiy kodlarini 7889 raqamiga jo'natsangiz bo'ldi. Biz sizni random dastur orqali aniqlaymiz tomoshabinlar guvohligida va siz o'yinda bevosita ishtirok etasiz. Va kichik maslahat, siz har hafta iloji bo'lsa, kodlarni yangilab turing, chunki har 2 haftada random dasturda kodlar o'zgaradi va har hafta siz jo'natsangiz, ishtirok etish imkoniyati yanada ko'payadi. Xo'sh, o'tgan ko'rsatuvimizning so'ngida, demak, biz qo'ng'iroq qilganmiz, bizni tomoshabinlarimiz orasida bizni oxirgicha tomosha qilib, boshqa kanalga o'tmasdan aynan Oltin Kalit Kapital shousini tomosha qilgan sadoqatli muxlisimizni studiyaga taklif qilamiz. Marhamat, kutib olamiz. Assalomu alaykum. Sizga xush kelibsiz. Qayerdansiz va ismingiz? Sirdaryo viloyati Xovos tumanidan. Ismim Buxojar. Xush kelibsiz. Qarangki, bizni ko'rsatuvimizni oxirgicha tomosha qilib, ham zavqlanib, ham o'yinning shiddatli olarida bevosita guvoh bo'lgan holda, ham siz televizor sohibasi bo'ldingiz. Qaysi ichimliklarni sevib iste'mol qildingiz? Fancy. Fancy. Qoyil. Demak, o'sha Fancy ichimlikni iste'mol qilgandan so'ng qopqoq osiy kodlarni jo'natdingiz, to'g'rimi? Siz hozircha eng faol tomoshabinlarning ichida g'olibi bo'ldingiz, lekin keyingi o'yinlarda biz sizni aynan ishtirok sifatida kutib qolamiz, chunki sizda ishtirok etish imkoniyati ham mavjud bo'ladi. Siz kodlarni jo'natishda davom eting. Ana endi esa biz sizni sovg'a oldiga yetkazib qo'yamiz. Marhamat. Mana shunaqa. Siz bor yo'g'i bizni ko'rsatuvimizni oxirgicha tomosha qilib, mana shunday sovg'aga ega bo'lishingiz mumkin. Buning uchun boshqa kanalga o'tishga shoshilmang. Axir Oltin Kalit Kapital shousining eng shiddatli, eng qiziqarli o'yini bugun aynan efirda bo'ladi. Marhamat, demak, o'yinni boshlaymiz. Demak, birinchi guruhning birinchi ishtirokchisi. Marhamat. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvga xush kelibsiz. Ismingiz va qayerdansiz? Toshkent shahridan, Izzatilla. Izzatilla. Demak, aynan sizning yordamingizda biz keyingi o'yin ishtirokchisini aniqlab olamiz. Mana bu yerda tugmacha bor. Marhamat, tugmani bosishingiz mumkin va raqamlar paydo bo'ladi. Biz ularga qo'ng'iroq qilamiz. Demak, hozir Family suvlarini ko'p ichgan va mana shu Family qopqoqlarini ko'proq jo'natgan muxlislarga biz qo'ng'iroq qilib amalga oshiramiz. Xo'sh, 93li 2066 raqam egasi. Xo'sh, biz yana ikkinchi urinishni amalga oshiramiz. Endi qopqoq jo'natgandan keyin, yana albatta kodlarni jo'natgandan keyin ozgina diqqatliroq bo'lish kerakda. Ko'rsatuvni, demak, albatta ko'rsatuvdan qo'ng'iroq qilishadi deb kutish kerak. Afsuski, qo'ng'iroq egasi javob bergani yo'q. Biz birozdan so'ng yana amalga oshiramiz qo'ng'iroqni, lekin albatta g'olib bo'lganlarni e'lon qilamiz. Marhamat, siz o'z joyingizda turing. Endi esa birinchi guruhning navbatdagi ishtirokchisi. Marhamat, kutib olamiz. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Qayerdansiz va ismingiz? Surxondaryo viloyati Jarqon tumanidan Yashvoyanov Shuhrat bo'laman. Shuhrat aka, ishtirok etish uchun albatta siz kodlar jo'natgansiz va qaysi suvlarnikini? Arktik suvlarni. Arktik suvlarni iste'mol qilgansiz ko'proq. Keling, endi esa o'yin shartiga muvofiq siz keyingi o'yin ishtirokchisini aniqlab berasiz. Marhamat, mana bu tugmani bosishingiz mumkin. Biz esa diqqat bilan kuzatamiz. O'zingizga ham qo'ng'iroq qilganimizda hayajon bo'ldimi, Shuhrat aka? Bo'ldi. Hayajonlamang. Endi siz Oltin Kalitdasiz. Bu yog'i oson. Biz qo'ng'iroqni amalga oshiramiz. 33 98 raqam egasi.
Demak, ayni paytda biz artis suvlarini ko'proq iste'mol qilgan muxlislarga qo'ng'iroq qilyapmiz. Kimki artis suvlarini iste'mol qilib, qalqon Osiyo ko'tarini jo'natgan bo'lsa, demak, ular hozir g'olib bo'lishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz sizni Oltin kalitdan bezovta qilyapmiz. Ismim Rustam Abdullayev. Siz, demak, ko'p jo'natganmidingiz Oltin kalitga? Ha, jo'natganmiz. Qaysi suvlarnikini? Tushunmadim. Qaysi suvlarniki? Family Group mahsulotlari, to'g'rimi? Biz sizni tabriklaymiz. Demak, keyingi o'yinda ishtirok etasiz. Ismingiz va qayerdansiz? Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani. Ismingiz? Marqayev Madiyor. Madiyor, tabriklaymiz. Ko'rishguncha sog' bo'ling. Biz sizga qo'ng'iroq qilamiz yana. Demak, qashqadaryolik muxlisimizni aniqlab oldik. Ani endi siz joyingizga turing. Marhamat. Hozir kim birinchi va kim ikkinchi bo'lishini ham aniqlab olamiz. Buning uchun esa biz yordamchi qizlarimizni taklif qilamiz. Demak, ulardan biriga sovg'a ham bor. Kim sovg'ani topsa, demak, siz birinchi chiqdingiz. Keling. Sandiqchani ochasiz, ichidan agar sovg'a chiqadigan bo'lsa, siz birinchi bo'lasiz. Agar chiqmasa, ikkinchi bo'lasiz. Qani marhamat. Qaysi biri? Shu. Oching. Afsus, siz demak ikkinchi bo'ldingiz, siz esa birinchi bo'ldingiz. Sovg'a esa mana bu yerda edi. Marhamat. Ko'ryapsiz, juda ham ko'p sovg'alarimiz bor. Pul mukofotlari, avtomobillar, lekin bularning barcha-barchasining o'z egasi bor. Kimligini ham tanisangiz kerak-a? Kim edi? Xazinabon? Xazinabon Valijon aka. Valijon Shamsiyev, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rustam janoblari, yana bir marta ko'rishdik. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, sizlar ham xush kelibsiz. Boshingizga un to'kildimi deyman. Assalomu alaykum, hurmatli Oltin kalit kapital shousining haqiqiy muxlislari. Xush kelibsizlar. Yaxshi yetib keldinglarmi? Umringlar uzoq bo'lsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun har bir ishtirokchiga bittadan avtomobil Family Group kompaniyasidan. Qarang bugun sahiyligimni. Valijon aka, o'ta sahiysiz, o'ta. Rahmat. Mana qizlarimiz sandiqlarga oltin kalitlarni qo'yishyapti. Men ungacha esa o'yin shartini eslatib o'tsam, demak bizda sandiqlar bor, 20 ta sandiq. Demak har bir ishtirokchiga 9 tadan sandiq to'g'ri keladi. Oxirgi ochilmagan sandiq esa ularniki. Demak, ungacha kerakmas bo'lgan sovg'alarni chiqarib yuborishadi va bitta sovg'ada esa o'zlariga kerakli bo'lgan sovg'alarni olib qolish kerak bo'ladi. Valijon aka, yana bir xazinabonni chorlasak, chunki Asikola kompaniyasining bosh homiyimizning xazinaboni ham bizni o'yinda ishtirok etadi bevosita. Agar ruxsat bersangiz. Albatta, albatta. Bizda nima deydi? Hech qanaqa raqobat yo'q. Nima deydi? Qo'rqadigan joyim yo'q. Biz shunchalik xazinamdan narsalar bor. Dilnyoz G'afforov marhamat. Yordamida yana sovg'alar ko'paygan, sovg'alar qo'shilgan Tracker avtomobili ham mana shu Arsikolo tomonidan taqdim etilgan. Biz juda ham axir inoqmiz. Juda ham. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, MTV telekanalining aziz muxlislari, Oltin kalit kapital shousida sizlar bilan diydorlash sharafiga muyassar bo'lib turibmiz. Shuhrat aka, demak, birinchi bo'lib siz boshlab berasiz. Keling. Demak, 20 ta sandiq. Assalomu alaykum. Uchta raqam tanlaysiz va kerakmas bo'lgan sovg'ani chiqarib yuborasiz. Marhamat, ketdik, boshladik. Omad sizga. Omad. Raqam tanlang. Xohlasangiz bittadan tanlang, xohlasangiz uchtasini birdaniga tanlang. 2 4 7. Ya qo'yilmang. Birdaniga tanlab yubordingiz. Qo'yilmang. Shoshmang. Shu bir 5 million berib qaytib keting. 5 million? Qayerdan keldim dedingiz? Surxondaryodan. Surxondaryodan Qashqadaryoga 320 km. 750. Ha? 750. Ha, 750 mi? Ha, 5.5 million. O'yin omad sinab ko'raylik. Sinab ko'rasizmi, sining? Qani? Albatta, omad sinab ko'rishni tashlab yurishadi. 700 qancha dedingiz?
Yen ta 750. 7 million beraman. Hali o'y bo'lsa kerak. Bunaqa saqi xazina bo'lsa qatta topas. O'yin. Ha? O'yin. Siz keltirib o'shingiz. Rostdan qoyil qolish kerak lekin. O'yinni boshidan bunchalik saqi. Saqiz. Ha? O'ynaysa. O'ynas. Marhamat. O'ylab ko'ring. Biz o'ynaymiz lekin. Marhamat, boshing. Bosh. Boshing. O'yinni boshini, lekin qoya. Ajab ekan sizga, sandiq ochilmagani yaxshimi yoki ochilgani yaxshimi? Pul bersangiz, hamma ketib qoladi. Yo'q, hozir ochilmasa ikkalasini chiqarib olsam, hammasi menga qoladi-ku. To'g'risida. Xo'sh, demak. Boshlanish yomon emas. Boshlanish yomon emas. Shatka kichqisi yo'q. Voy dod degan baqirig'ini ichlaridan chiqardim. Meni baqirig'im emas bu. Meniki. 4-chi raqam edi, marhamat. Oching, shuni taklif qilib qo'yman endi. Yo'q, uzr. Kallam sandiqqa tegdi. Televizor qara qo'ysak kerakli. Yaxshi ketyotdingiz aka. Ismingiz nima edi? Shuhrat aka. Shuhrat aka. Yaxshi ketyotdingiz boshda. Qana uchinchi tembr ko'ramiz. Demak, keling. Agar o'yin qonun qoidasiga ko'ra smartfon va planshet chiqadigan bo'lsa, biz sizga savol tayinlab qo'yganmiz. Savolga javob berib, mana shu sovg'ani ham qabul qilishingiz mumkin. Agar to'g'ri javob bersangiz, smartfon sizga. Albatta, albatta. Shuhrat aka, savol juda ham oson. Turib-turing. Imom al-Buxoriy maqbarasi qaysi viloyatda joylashgan? Imom al-Buxoriy. A. Samarqand viloyati. B. Buxoro viloyati. C. Navoiy viloyati. Samarqand viloyati. Samarqand viloyatida. Albatta, javob to'g'ri. Demak, siz smartfon sohibi bo'ldingiz. Marhamat. Smartfonni qo'lga kiritdim. Farzandi bo'lib bu savolga javob bilmaslik menimcha. Endi bilasan, bir xilda hayajonda adashib ketib qolishat dunyo, to'g'ri tushunish kerak. Rahmat, Dunyo. Joyiga qo'yib qo'yinda. Demak, siz uchta sandiq ochdi bo'ldingiz, to'g'rimi Shuhrat aka? Ana endi sizning navbatingiz, marhamat, keling. Omad tilini o'yling faqat. Nechinchi raqam ochmoqchisiz? Ha, qo'llab-quvvatlaymiz, shoshmasdan, ha, agar fikrlar. 17 mi? 17. 6 million. Bitta sifar chiqib ketgan uchun. Oya. Oling keting. Ismingiz nima edi? Izzatilla. Izzatilla, qat o'qiysiz? 6 million kam, qana qilib. O'qish tugatganmiz. Kimdan qancha qarzingiz bor, shuni to'lab olamiz. Yo'q, hozir qarzi yo'q odam o'zi yo'q. Oya. Oyimmi? Oya. Smartfon qo'shdim. Yo'q. Ha, smartfon qo'shdim. Smartfon qo'shdingiz. 6 millionga smartfon qo'shdim. 6 millionga smartfon. Olasizmi? O'yin. Ha? O'yin. Kimlar bilan kelgansiz? Og'aylar. O'tirishda mehmonlarimiz ham bor. Xush kelibsizlar. Rahmat, mikrofon ham bor. Bu taklif bo'lsa bemalol aytishingiz mumkin. Jamoa bo'lib, marhamat. Nima deysiz? O'ynasinmi darro yo? Omadini sinab ko'rsin. Men hali bir peshana ter to'kmasdan, kallimni buramasdan ham 6 million beryapman. Aynan 60 million bersangiz ham o'ynab ko'rsin. Omadini sinasin. O'ynaysizlarmi? Ko'pgacha keldi-yu, sinasin. Bo'lmasa o'ynang, qani sandiqni ochib ko'ring. Sandiqni ochib ko'ringchi. Xo'sh. Qani. Qo'llar yengil bo'lsa hozir. Nas plita. Nas plita. Balandroq, balandroq. Yana ikkita sandiq, marhamat. 20. Rostdagi yuzingizda bir qizillik paydo bo'ldi. Sandiqlar ranglaringiz bir xil bo'lib chiqib ketaveradimi? Xursand bo'lyapsizlar sizlar? Endi bu. Voy. Ha bu o'rtoqlar juda chaqqon chiqib qoldi-ya. Ikkita to'g'ri emas. Tam pumpa. Xo'p. 15. 15-chi raqamga men shuni teng yarimini yana 500 dollar tashab 7 million deyman. Voy. 8 million. 9 million ekan, yo'q yo'q demang. Yaxshi ketyapsan, yaxshi. Bormanda 10 million. Smartfon. 10 million. Smartfon. 10 million. Va smartfon. O'yinmi? Yo, 11 million. O'yin, o'yin. Ya, to'ldiramasang gapiring, 11 million. Bo'pti, televizor ham, televizor. Ya, nima bular bilan gaplashyapmiz o'zi? Tashmay turing. Televizor ham. Ya, o'rtoq, nima deysizni? Ya, 13 million. 13 million. Toq bo'lib qoldi. Nima deysizni, nima deysizni? Oching bo'lmasa. Izzatilla, Izzatilla, shoshmang. Balki ochmassiz mana bu. Yo'q, ochadi, ochadi endi. Oching, oching. Och, mayli, mayli, bo'pti. Ochsin. Uchingiz halolat, ochsin. Boshqa. He, shuncha narsaga.
juda omadli. Keyin sonda ochatgan shuncha pul taklif qilyapti. Omadi bormi? Mayli. O'zi yaxshimisiz? Salom. Keling, men o'zim olib kelib qo'yaman. O'zim olib kelib qo'yaman. Meni tushun. Shuhrat aka, keling. Yana siz uchun sanda qochasiz. Marhamat, keling. Men sizga qo'yib ketadi endi. Marhamat, raqamlarni tanlang avval. 5. 5 million. İşte bitta Spark oldimi? Kim bilan kelgansiz? Spark oldim. Farzandlari bilan tashib yuribdilar. 3 ta o'g'ilmi? Uchalasiga yana 500 mingdan 6.5 million. O'yin. Bo'pti, bitta velosiped ham qo'shdim. Birgalikda almashib olamiz, aytasizlar. O'yin. O'yinmi? O'yin. O'yin. Menga hech kim pulan sovg'a ham kerak emas, bilmay mana. 6.5 million bitta velosiped. Mana bo'sh. Faqat konditsioner. Mana ke keyingi raqam, marhamat. Keyingi sandiqni tanlang. 10-chi raqam, marhamat. Necha? 10-chi raqam. Agar omadli bo'lsalar, Spark bugun sizlarga nasib qiladi. Agar u tomon omadli bo'lsa, ularga nasib qiladi. Qani, demak 10-chi sandiqdan nima chiqar ekan, qani ko'ringchi? Notebook hamda quloqchinlar. Demak, keyingi sandiq, 3-chi sandiq. 2-chi urinishdagi 3-chi sandiq. 14-chi. 14-chi sandiq. 14-chi sandiq. Oltin kalitka shousta. Nimadir qo'shing, nimaga hamma sandiq ochib bo'ldilar. Ya, qo'shadigan qo'shib bo'ldim men. Yana bitta notebook. Rahmat, qotaga. Ana. Nimagadir bu o'rinda juda hayajonli ekan. Xuddi sizlar bilan o'tirib, men ham Spark yutib oladigan inson o'xshab qoldim, mas, to'g'risi. Izzatlar, izzatlar. Juda bir izzat hurmatga ega insonsiz, bilasizmi? Men oldimda hozir shunaqa bir obro'ga egasizki, bitta Spark berib yubordingiz. Qaysi raqam tanlamoqsiz? 3 ta raqam tanlaysiz yana, Izzatlar. Balki do'stlaringiz bilan maslahatlasharsiz. 9. 9. Marhamat. Deb qo'ydi 9. Men qarang. 5 million. 5 million. Bo'ladimi? Bo'ladimi? O'yin. Qancha qo'shing mana, o'zingiz aytingman, o'zingizdan ham so'ray, ko'yningizni bir bilay. Sana sandiqimda qilib turay. Qancha qo'shib beray? Ha? O'ynaylik oxirgacha. Oxirgacha o'ynamoqchimiz. Yo, endi 5 milliondan. Bitta, men to'g'ri tushuninglar-da, bitta avtomobil qoldi. Kim endi qabul bo'lasan, ishlasa bermaydim. Bitta avtomobil qoldi. Hozir 5 million ham nima qilmay qo'yaman? Yana qancha qo'shing? O'ylab ko'ringlar. Sal o'ynaylik. Men nima deysizlar, birga kelganlar. O'yin deysiz. Hali bizga baribir, misolda bir kuni bittasi mana shu yerdan chiqib ketyapti, og'aynlarning gapiga ishonib, keyin og'aynlar bilan urushib, zo'rga biz ajratib oldik ularni, ketib ketgan. Mayli, o'yin. O'yin. 5 millionga qancha? Smartfon qo'shdim. Smartfon. Smartfon qo'shyapti. O'yin, o'yin. Sal o'ynaylik hali. 6 million. Summani ko'paytiring. 1 million qo'shdim. O'yin. Sal o'ylandingiz ha? O'yin, o'yin. Yana qo'shaymi? Qo'shing, oz yana qo'shing. 7 million. O'yin. O'yinmi? 7 millionga ham o'yinmi? 7 million o'ylab ko'ringlar. Zat o'ynayver, ular bilan kelish bo'lmas ekan. Bo'pti, o'sha pulga Arsikola tomonidan smartfon, planshet ham qo'shaman. O, smartfon, planshet, Arsikola tomonidan. Demak, 7 million smartfon, planshet. Planshet. Yo'q. Yo'q. O'yning. Ye, qo'ylar. O'yning. Yana o'ynaylik, yana kulaylik. Hay yor yor o'ynaylik, ketdik yor o'ynaylik. Hay yor yor o'ynaylik, ketdik yor o'ynaylik. Senga kelgan baloga kelgin yor o'ynaylik. Avvalaka mubtalo bo'lsin, kelgin yor o'ynaylik. Ha, qarsi! Oting, oting, oting! Demak, to'qizin sandiqdan. Men aytgandim, aytgandim. Men aytgandim, aytgandim. Ya, biz aytgandik, aytgandik. Shuhrat aka, ana endi navbatingiz. Ikkita sandiq ochasiz, marhamat. Qaysi raqam? Birinchi raqam. Birinchi raqam. Birinchi raqam ochmoqchilar, Shuhrat aka. Gap yo'q, birinchi raqam, marhamat, oching. Bo'lda, Valjon aka, nimadir taklif ham qilmaysizmi endi? Yo, taklif qilaman. Blanchet, yana sizga savol beramiz, keling. Men nimaga taklif qilaman? Yana suv ichib ishtirok etishga taklif qilaman. Keling. Mana Shuhrat aka, uzoqqa ketib qolmang. Uzoqqa. Xo'sh. Metroga tushib turasizmi Toshkentga kelganda?
tushamiz. Ayniqsa yoz faslida muzdekkini bo'ladi. Toshkent metropoliteni 5-yil ochilgan. A variant 1970-yil, B variant 1977-yil, C variant 1973-yil. Ehtiyot bo'ling. Sizlar iltimos. Tomoshabinlar aytmasin, eshiklar yopiladi. Adashmasam 1977-yil. Aniq. Aniq bo'lish kerak. Qoyil. Planshet ham sizga bo'ladi. Biz yordam bermayapmiz. Qayerdan bildingiz buni? Qayerdan bildingiz? Eshitganmadingiz yo shu sohada ishlaysiz? Endi bu katta voqea bo'lganda o'sha vaqtda yodda qolgan. Yodda qolgan. Ha, ha, ha. Demak, planshet ham sizga. Faqat o'zingiz tanishingiz. Qaysan uni ochmoqsiz? Nima bo'lishi qat'iy nazar, bu eng muhimi omad. Bu yerga tashrif buyurishni o'zi bu juda katta bir omad. 16-sandiq. 16-sandiq, marhamat. 16-sandiqni ochib. Norozi bo'lib ketmang, albatta sovg'a bor. Kayfiyat tushirmaymiz. Demak, ko'rasizmi, qolgan sandiqlarimiz ham tez-tez ochiladi. Velosiped. Velosiped. Rahmat, chiqdi. Izzat Allah, sizni avatingiz. Velosipeddan berib yubordik-a. Ikkita sandiq ochasiz. Marhamat. Uchinchi raqam. Men qarang, mana shu qolgan sovg'alardan mana ochishga ochib qo'ydingiz. Endi niyatda qaysi birini olib ketmoqchisiz? Mana shuni qarab aytib yuboring bitta. Muzlatgich, mikroto'lqinli pech. Ah, muzlatgich bilan mikroto'lqinli pech. Qani ko'ramiz. Muzlatgich va mikroto'lqinli pechga yetib olarmikan? Niyat xolis bo'lsa, jak tikuv mashinasini chiqarib yubordi. Yaqinlashyapti muzlatgich va mikroto'lqinli pechga. Demak, ham isitib, ham muzlatmoqchi. Muzlatgich mikroto'lqinli pech. Uzr, chiqarib yubordingiz aziz. Qoyilman. Ishqisi yo'q, ishqisi yo'q. Shuhrat aka, yana niyat qilib qo'yaring, qaysi birini olib ketish. Endi siz, Shuhrat aka, 8-chi sandiq. Marhamat. 8-chi raqam. Voy. Oxirda. Demak, qolganlar va. Changyutga chiqanda dars bor. Rahmat. Yana bitta sandiq tanlaysiz. Nechinchi raqamni tanladingiz aka? 11-chi. 11-chi raqamli sandiqni. Demak, konditsioner hamda multivarka chiqib ketdi. Varka chiqib ketdi. Rahmat. Izzat Alloh sizning navbatingiz. Endi bitta sandiq tanlaysiz xolos. Rahmat. 18. 18-chi. Kir yuvish mashinasi. Kir yuvish mashinasi. 13-chi raqam, marhamat. Demak, 13-chi raqamli sandiqdan Zatilla televizor hamda changyutgich ketdi. Rahmat. Ana endi esa keyingi qadam bu oltin kalit bo'ladi, Zatilla. Shuhrat aka, qaysi sandiq bizda? Hozir shu sandiqning ichidan nima chiqsa shuni olib ketasiz. Demak, bizda qolgan sandiq raqami 6-chi raqam qoldi va 19-chi raqam. Qaysi biri sizniki? Qaysi raqam sizga yaqin? 19. Izzatilla keling 6-chi raqamga bo'lmasam. Sizga 6 qoldi. Demak, sizga 6-chi raqam qoldi. Baravar ochiladi. Hozir baravar. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Kimga nima savoq bo'lar ekan? Aziz tomoshabinlar, qo'llab-quvvatlaymiz. Ko'rsating. Demak, muzlatgich, muzlatgich sizga. Multivarka esa sizga. Rahmat. Sizlar ko'rsatib, yetkaringiz bo'ldi. Shuhrat aka, o'rtamiz. Izzatilla, siz qayta-qayta qopqa kodlarini jo'natavering, biz qabul qilaveramiz va albatta yana chorlab qolamiz o'yinga. Albatta. Omad sizlarga hamisha yor bo'lsin. Endi bu kompaniya ha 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 ha. Aziz telelelele tomoshabinlar, MTV telekanaldan uzoqlashmang, chunki Oltin kalit kapital shousi davom etadi. Demak, 1-2 daqiqadan keyin sizlar bilan uchrashamiz. Hozir esa men sizlarni ozginaga tark etaman. Demak, ikkinchi guruh ishtirokchilarining o'yinlari qanday bo'lar ekan? Hayajonli daqiqalarga boy bo'lar ekan yoki bo'lmasam, hozir boshiga o'xshab Spark avtomobilini birinchi bo'lib chiqarib qo'yishar ekan. Yani, hamma gap niyatda. Demak, niyatga astoydil jiddiy kirish kerak aziz tomoshabinlar. Lekin sizlarda ham zo'r imkoniyat bor.
Bizda eng faol tomoshabinga Arsicola savdo belgisi tomonidan maxsus sovg'alarimiz bor. Agar o'yinimizda faol ishtirok etsangiz, siz ham sovg'a ega bo'lishingiz mumkin. Demak, birozdan davom etamiz. Hatta tomoshabinlar, siz hamon MTV'da Oltin Kalt Kapital Show'sini tomosha qilyapsiz. Va sizning ruxsatingiz bilan, demak, Dilnigoz aynan ikkinchi guruh ishtirokchilarini taklif qilsak, nima dedingiz? Nursiyan Onur bo'lardi. Olqishlab turamiz. Demak, ikkinchi guruhning birinchi ishtirokchisi. Marhamat. Keling. Assalomu alaykum. Kayfiyat juda ham a'lo. Qoyil, mana shunday kayfiyat bo'lish kerak. Qayerdansiz va ismingiz? Assalomu alaykum, avvalan bor. Xorazm viloyati Xiva tumanidan. Ismim Jasur. Jasurbek, xush kelibsiz Oltin Kalitga. Ana endi esa sizning yordamingizda keyingi o'yin ishtirokchisini aniqlab olamiz. Keling, marhamat. Mana bu tugmani bosasiz. Va bizda kim ko'proq fancy ichimligini ichib, qopqoq kodlarini jo'natgan bo'lsa, hozir mana shu inson g'olib bo'ladi. Xo'sh, raqamlar aniqlandi. 62-23. Aha. 62-23 raqam egasiga qo'ng'iroqni amalga oshiramiz. Sizni xuddi shunday aniqlagandek, sizda bo'lsa, Xorazmdan jonli-jonli degandingiz agar, yodingizda bo'lsa. Jasur deb tanishtirgandimizmi? Behruz deb eshitgan. Da, Behruz deb eshitdik. Mayli, oxirida harflar to'g'ri keladi. Xo'sh. Demak, biz qo'ng'iroqni amalga oshiryapmiz. Agar men jo'natganimda kodni, telefonni. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Biz sizni Oltin Kalitdan bezovta qilyapmiz. Oltin Kalit Kapital shousidan. Aha. Tomoshabinlar ham bor, rost mana. Biz sizni tabriklaymiz. Siz keyingi o'yin ishtirokchisiga aylandingiz. Men qachon borsiz kerak? Nima deysiz? Qachon borsiz kerak? Qayerga borsiz kerak? Albatta, biz sizga bu savollarga javob yo'llaymiz. Siz oldin tanishtiring. Qayerdansiz va ismingiz? Men Jumabayeva Umida, Jizzax viloyati, Forish tumanidanman. Oy, biz sizni tabriklaymiz. Aha. Bizning yordamchilar sizga qo'ng'iroq qilishadi va o'yin shartlarini tushuntirishadi. Albatta ko'rishamiz siz bilan. Yo'q, yolg'on gapirayotganim yo'q. Biz sizga tomoshabinlarimizni guvohligida qo'ng'iroq amalga oshiryapmiz. Malaka emas, Rixstilaka bu kishi. Albatta ko'rishamiz siz bilan. Ko'rishganda ishonasiz. Sog' bo'ling. Albatta, olqishlab qo'yamiz. Rahmat. Mana shunaqa hayajonga to'la tomoshabinlarimiz ham bor ekan, qarang. Rahmat, Jasurbek, joyingizga turasiz. Va ikkinchi guruhning navbatdagi ishtirokchisini taklif qilaman. Marhamat. Assalomu alaykum. Menimcha o'yinimizdagi eng yosh ishtirokchisi bo'lsalar kerak, to'g'rimi? Ismingiz va qayerdansiz? Andijon viloyati, Sokin shahri, Munojat. Munojatxon. Munojatxon. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Keling, marhamat. Mana bu raqam, demak, tugmani bosasiz va biz raqam aniqlaymiz sizning yordamingizda. Keyingi o'yin ishtirokchisini aniqlab olamiz. ...98-04. Munojat, o'zingiz qaysi suvlarni sevib iste'mol qilasiz? Aynan yoz faslida, kun qizib turgan paytda qaysi ichimlarni ko'proq iste'mol qildingiz? Family suvlarini. Aynan hozir bizda Delta suvini ko'p ichgan muxlislarimiz orasidagi o'yin bo'lib o'tyapti va kim ko'proq ichib papa kodlarni jo'natgan bo'lsa, hozir shu g'olib bo'ladi. Demak, Delta. Yaxshi, gal ikkinchi liniyaga tushmadik. O'tgan gal ko'rishdik. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz sizni Oltin Kalit Kapital shousidan bezovta qilyapmiz. Ismim Rixstilla Abdullayev. Xo'p. Sizni tabriklaymiz. Xo'p, yo'g'chi. Rahmat. Qayerdansiz va ismingiz? Ishonmayapman. Namangan shahridan. Ismingiz? Fahriyor.
Demak, biz sizning keyingi o'yinda ishtirok etishingizni e'lon qilyapmiz va sizni kutib qolamiz. Sizga omad yor bo'lsin. Tabriklayman, sog' bo'ling, omad. Marhamat, munojat, joyingizga turing. Yana bir muhim shart bor. Kim birinchi va kim ikkinchi bo'lishini aniqlab olamizda va yordamchi qizlarni taklif qilsak, marhamat. Keling, bu ishni birinchi bo'lib Munojat amalga oshirsa, Munojat bizni eng yoshli ishtirokchimiz ham. Demak, birinchi bo'lish uchun sovg'ani topishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, oching ko'ring. Afsus, afsus. Demak, siz ikkinchi ishtirokchi bo'ldingiz. Sovg'a esa mana bu yerda edi. Sikoladan. Endi bu sizga. Xo'sh, ana endi esa bo'yinda yanada jarayon qiziq bo'lishi uchun biz albatta Valijon Shamsiyev taklif qilishimiz kerak. Bo'lmasam o'yinni qizig'i ham bo'lmaydi. Demak, taklif qilamiz Valijon Shamsiyev. Qadamlaridan o'tlar chaqnab ketdi o'ziga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Demak, MTV telekanalida Oltin Kalit Kapital Show esa davom etmoqda. Albatta Rislar akamiz birgalikda hamda mana shunday go'zal qizlar bilan va Dilniyoz. Sizlar ham yaxshi keldinglarmi? Mana shu ikkinchi guruhni o'yinidan oldin men bir ikkita inson bilan bir suhbatlashgim kelib ketdi. Agar ruxsat bersanglar, ular qo'shni Qirg'iziston Respublikasidan tashrif buyurgan aziz mehmonlar aka qasangilar aytinglar. Qirg'iziston shahri biz respublikasi o'sh shahridan. Ha, baraka toping. Siz? Men ham o'sh shahridan. Siz? Biz ham o'shdan. So'raganda ayb yo'q. Oltin Kalit Kapital Show, demak Qirg'iziston respublikasida ham tomosha qilinyapti. Albatta. Har hafta ko'ramiz. O'zingiz ham ishtirok etish niyatlaringiz bor-a? Albatta. Ishtirok etish niyatimiz juda ham katta. Bugun muslim muxlis bo'lib shu yerga keldik. Keyingi safar ishtirok etish uchun kelamiz. Juda ham kuchli gap. Ishtirok etish juda ham oson. Aynan mana bu manzilda esa bizda yozilgan manzillar bo'yicha siz qopqoq kodlarni jo'natishingiz mumkin. Aynan mana shu sayt orqali esa sizlarni jo'natgan qopqoqlaringiz qabul qilinadi va random dasturga kiritiladi. Bizda mehmon do'st o'zbek xalqining bir ajoyib odatlari bor, to'g'rimi? Kelgan mehmonni hech qachon quruq qaytarmaydi. Tag'in o'ylamanglar ustimizdan suv quyar ekan deb. Shuning uchun ijozat bersanglar. Bular kim bo'ladi? Qizingizmi? Qizingizmi? Farzandlardan nechta? Ikkita. Bir o'g'il, bir qiz. Yo'q, ikki qiz. Kichik qizim uyda qolgan oyim bilan. Oyingiz bilan qolgan. Demak, ular sizni hozir biz televiziya orqali, telekanal orqali, Oltin Kalit Kapital Show orqali sizni ko'rmoqda. Va keyingi safar ularni ham olib kelasiz. Siz kim bilan kelgansiz? O'rtoqlarim. O'rtoqlaringiz. Siz ham ishtirok etyapsizmi? Harakat qilyapsizmi? Suv ichyapsizmi? Albatta. Ko'proq qaysi suvlardan ichyapsiz? Ersikova. Pensi. Baraka toping. Familiyamni yaxshi ko'rar ekansiz siz, to'g'rimi? Ruslar janoblar, ijozat etsangiz, hali boya aytganimdek, bizda quruq qaytarish yo'q deganlardek, ijozatingizlar bilan men mana shu Qirg'izistondan tashrif buyurgan mehmonlar uchun xazinamdan bitta quloqchin. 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 Quloqiga chin. Hamda bitta dazmol. Come. Iron. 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 Thank you. Iron. Ha segidan. Bu haqiqiy hangoma bo'ldi. Rahmat. O'zingizlar bo'lib yuraversizlar, qalaversizlar. Salomat bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Ana endi esa o'yinni boshlasak, ikkinchi guruh o'yinini va albatta Jasurbek birinchi bo'lib siz boshlab berasiz. Keling. Jasurbek, demak 20 ta sandiq. Hozir 3 tasini ochasiz, raqamlarni tanlashingiz mumkin va sovg'alarni kerakmasini chiqazib yuborasiz. Marhamat, sizga omad. O'yin oldidan xazina bolaga bitta sovg'a berib bor edi. Shu bilan taqdim qilsam bo'ladimi? Yo'g'in. Nahotki. Oltin kalit. Yonimizda tursangiz. So'ragandan ayb yo'q. Buni o'zingiz yasadingizmi? Ha, mebel tusdami?
Aa, ustasiz. Siz sandallarimni ochishga usta ekanlar bu kishi. Jasurbek, rahmat sovg'a uchun. Albatta bu bizning muzeyda bo'ladi. Ana endi siz sandiqlarni tanlang, raqamlarini. Rahmat. Hozir uchta ochishingiz kerak bo'ladi. Uchta sandiq ochasiz. Rahmat. Birinchidan boshlaymiz. Birinchidan, marhamat. Olavering. Birinchi sandiq. Sizlar sizniki, qo'shnilarim bo'ladi. Ulgurmay qoldim, lekin mebel juda ham usta ekan. Ochib yubordilar va Oo! Jack tikuv mashinasi. Jack tikuv mashinasi. Keyingisi Jafarbek. Nahat. Keyingisi oti qaysandan tanlamoqchisiz? 9. 9 ga 5 million berdim. Qo'shing. Valijonga kalit berdilar, qo'shing. 5 millionga ancha narsa taxta olasiz mana misolchun deylik. Hozir bir kubas qanchaligini bilmayman. Haliga daraxtlar ancha olib turib, ko'p-ko'p mebellar yasab olishingiz mumkin. Mayli, Valijon aka, sovg'a berdilar, kalit berdilar, smartfon ham qo'shdim. Arsikola tomonidan. Arsikola tomonidan smartfon hamda 5 million. Family Group tomonidan. O'yin. O'yinmi? O'yin. Ishonyapsizmi? Qayerdan keldingiz so'ragan aytib. Xivadan, Xorazmdanmi? A. Xiva. Xiva, jonlama. Jonli. Oching. Nima gapirib turinglar? Demak, 9-inchi sandiq. Sirli sandiq ochildi. Xo'p. Xo'p, qani ochyaptilar, demak. Uzatgich hamda mikrofon ketdik. Ja, omad deb aytdilar. Hal bo'ldi. Keyingi sandiqni oching. Jasurbek, haqiqatan jasur yigit ekansiz. 20-chi. 20-mi? Ha. Juda bir qanaqadir bir boshqacha bir yo'l tanlayaptilar. 20-chi. Mana qarang. Avtomobillarimni turishini qarang. Lekin xazinangizdagi eng chiroyli ranglarni tanlabsiz. Ajon aka, sizga yoqyaptimi? Juda ham qizil rang. Han urfda bo'lgan rang. Ha. Demak, qani? Bu yerda o'tirish nimadir hayajonli ekan juda ham. Yaxshi. Rahmat, Jasurbek, qadamlar yaxshi bo'ldi. Munojatxon, endi sinovatingiz. Qoyil. Uchta sandiq tanlaysiz. Marhamat. Bemalol. Omad sizga. Baraka toping. Munojatxon. Boyagi o'sha gapirgan. 5 million kichkina pul emas. Anjanda. Singiljonim. Kim bilan kelgansiz? Qo'ya olamiz, bo'pti. Ayam, xolam. Mana ularning misol. So'raganing ayb yo'q. Yoshingiz nechta? 18 ta. Ha, bizda 18 ga to'lmaganlar o'ynamaydi. Lekin siz 18 ga to'lgan ekansiz, demak bemalol o'ynashingiz mumkin va 5 millionni olib qaytib ketishingiz mumkin. Smartfon ham qo'shamiz, bo'pti. Artikoladan. Yo'q. Sandiqlarga yaqinlashtirmasdan turib. 2. Demak 2. Timas qilaman, ruxsat javoblar. Menga do'q urmang. Demak 2 sandiq mana. Marhamat. 5 millionmi deya? Hayajonlanmang. Voy. Xo'sh, demak 5 million to'lays. Televizor qamtab chiqdik. Yaxshi. Yaxshi, munojat. Keyingi sandiq. Hammaning qo'li yengilmi deyman? 5. Marhamat, 5-inchi raqam. Siz suvlarni o'zingiz ichib jo'natganmidingiz? Dadam ichgan. Dadangiz ichgan? Multivarka. Nima nima? Rahmat. Munojat, keyingi raqam? Necha? 15. 15-inchi raqam taladilar. 15. 15 ga. Shoshmay turing. 15 ha? 15 qizim. Ha, baraka toping. Dum taka. 8 million. Planshet bitta. Arsikola tomonidan. Arsikolada nima qo'shyapsiz? Planshet. Planshet. 8 million planshet. Ha. Oyin. Oyin. Indamasdan o'ynar ekan. Ajoyib qiz ekan. Qizim. Basket tushing. Qizil sandiq bor. Ochaqay. Unda ajoyib savollar bor. Zumrad qizim. Ana qayga. Yerik kampir meni aldabdi. Ichida boylik bor deb bitta bilak uzuk bor ekan dedik. Qiq, anchadan beri ochilmagan sandiq edi. Ana qayga. 15-inchi sandiqdan. Krivosh mashinasi. Nimaga xalq baqiryapti? Rahmat, munojat. Demak, siz 3-ta sandiqni ochdingiz. Jasurbek, yana sizga qaytamiz. Yana siz 3-ta sandiq ochasiz. Qani marhamat. Qoyil. Rixsil aka. Qaysi falak burjining mehri firan bo'lsam. Qaysi sadaf durjining voydod 14-chi raqam ekan.
Açın kanı sandıkını içide nime bor iken Spark bu sekketemiz. Aha 8 milyon biramız ketti. Bitti smartfonam koştik belki uyga ketemiz. Ola göz boy boy boy. Ola göz boy boy. 9 Oye 9 game yok dedi. Planşet koştik. Smartfon hem de planşet. Oynayımız oynayımız. Oynayımız mı? Açın. Vay, hoşuma dese, bacın eke. Bu şey diyordum. Ahır bakayır mısın, Cesur Bey. Ha, ahır bakayır mısın. Sekin ötüle. Açın, açın. Velikim bu açılışını yapalım ettiler. 9 milyon, eğer... Hoş, 14. rakamdan gaz plitas çıkıp gitti. Kav! Kengisini tanlayın. Tüdeyem sminge, yok yapsız. Neçen? 17. 17. rakamdan. 17. rakamdan. Vali cana kesige sabır. Hiç kuvvet. Çoş beytirin. Yüreğim sıkılıp bağlı. Bitmez. Aş beytirin, aş beytirin. Hop mu? Aş beytirin. Oyunumuz kanı kayda. Biz beytirin. Yasir Bey, hazır sizge katarak pul muhtara taklif kılınışı mümkün. Oylar korasız. Alo. İş tamam. Nema? Yok. Hop, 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 hop. Nema? Hey, sizge kursançilik. Tuy. 10 milyon. 10 milyon azlar. 10 milyon. Oynayımız. Ah. Oynayımız, oynaylık. Oynaylık. Bitti notebook'um RC Cola tomonida. 10 milyon hamda notebook. Oynaymız. Açıyorum. Ahmet. Oyun. Ahmet. Oyun ha? Oynayım. Spark. Ben ham şunu tanlagan bo'ldim. Çünkü hali o'sha Spark bor. Bittasi ham chiqib ketgani yo'q. Imkoniyat kuchliroq. Hoş, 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 hoş. Ah! Mikrotolkunli peç. Yaxshi. Hey, çoşmayın. Neçin sandığı bu? 11. 11? 11. Aka. 15 milyon. Oyun. Ha? Oynayımız, oynayımız. Hey, Cesar abi. İkide vil, ikide vila sepet. İkide balayız bu arakken. 15 milyon, ikide vila sepet. Cesar Bey. Arsik kola sağda belgesi tomanında. 15 milyon. Oynayımız. Ha? Oynayımız abi yeter. Kança koşsun. O dadası gapirim mikrofonu alıp. Mikrofonu alıp gapirsiz. Oynasın oynasın. Ha? Oynasın. Oynasın. Oyun orası mı? Ha. Karen. Ye. Ken. Dada beni oynatken siz demeysiz. Marhamat. Demek Cesur Bey aynı payıda pul mukafatı hem de velosipetten vazgeçken halde. Oyun telede var. Spark asam bilin çıkasın. Geç kızı yok. Yani iki hafta mı bile var bizde? 15 milyon verir miyim ben? Lekin pul mukafatını oylayıp orayın. Verirsiniz, hali yani ikti spark bor. Ben kalkan size tamamen, siz tamamen. Münajat gelin. Demek yine siz üçte sandık tellaysız. Kanı marhamat. Marhamat. Lekin şu münajat konuda ihtiyat buluş gereken. Lekin cüddeyem, cüddeyem doğru telleyip bile sandıklarını. Maksatı cüddeyem anık. Üçüncü. Ne üçüncü? Üçüncü. Üçüncü rakam. Üçüncü rakam mı? Kança teklif etsem ekin ha? Bitti spark çıkıp gitti. Şaşmayın. 9 milyon. Darro 10 milyon ne basamazdı? RC Cola Sauda Belik Stoma'dan mikrotolkunli peç. Gereği buradı lekin 20 Ağustos'ta biz Hamas'la haberleştik. Mikrotolkunli peç gereği buradı lekin. Demek toy yakın. 20 Ağustos'ta. Belki spark soğuğu bulaydı. Çünkü münacat kıldık dinlemediler bizde. Kondisyoner. Yaxşı. Aytdım ku. Kengi rakam. Şu kız cidden hafliydi. Kengi rakamı tanlayın. 16. 16. 16. rakam. Demek ki dadası cönetken ekim bu kızı ya bir hısleti var. 16. rakam. Dadası için kızını cönetken. 16. rakam. 12 milyon. Koşun, koşun. 2 milyon kurtardım Darro. 10 milyondan 2 milyon kurtardım. Bitti planşetten koştum. 12 milyon. Kanda planşet. Planşet. 12 milyon planşet. Planşet ham gerekmez. Ha. 12 milyon ham gerekmez. Oylar siz ki sizden burası mı değil? Yo, oyun. Oyun. İsminiz değil mi apa? İsminiz değil mi? Azadahan. Ha? Azadahan. Azadahan apa. Düşünürüm münacat ki. Aynarım kötü. Apa. 12 milyon az, asan tabiledi gen bilekem mi? Ya çöreyim aynı. Döyüz geçe kıraf.
Dobu kısık koysun. Ha bu kez işte tuylarga spark kesekin olup bormasak buldu. Bilmiyim ben. Çallarga. Çallarga. Onuncu rakam. Onuncu rakam. Kana onuncu. Onuncu bu mu? Yok bizde onuncu. Var mı da? Onuncu rakam mı? 15 milyon. Opa. O'ylab ko'ring, bitta chang yutgich ham qo'shib beraman Arsikola savdo belgisi tomonidan. Chang yutgich. Nima, chang yutgich? 15 million men tomonidan. 15 million. O'yin. Ya, oching bo'pti. Olqishlar bilan. Balajon aka, bilasizmi, bu ayrimlar omadini sinab ko'rgisi keladi-da. Bu pul, lekin o'yinni ishtiyoqi boshqacha bo'ladi. Boya aytganimdek, eng O'z bosing. Demak, o'yin shartiga binoan, planshet chiqadigan bo'lsa, biz sizga savol beramiz. Valijon aka, diqqat qilasizlar. Biz diqqat qildik. Biz shunaqa diqqat qildik-ki, endi diqqat qilamiz. Qarang, savol quyidagicha. Abu Ali ibn Sino tug'ilgan qishloq nomini ayting. A variant: Arabxona. B variant: Rabot. C variant: Afshona. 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 Qoyil. Tabriklaymiz. Demak, haqiqatan ham Abu Ali ibn Sinoning tug'ilgan qishlog'i Afshona bo'ladi. O'ylamasdan javob berib yubordingiz. Demak, planshet sohibasi bo'ldilar. Marhamat. Tabriklaymiz. Ustoz, sandiq ochdingiz. Uchta sandiq ochilgan edi. Rahmat. Ani endi esa Jasurbek keling. Ikkitadan ochadimi? Ani endi esa ikkitadan sandiq ochasiz. Qani marhamat. Ikkitadan ochasiz aytib qo'y. Yaxshi. Ikkitadan. Uylanganmisiz? İkita kızım var. İkita kızız bu ama. 19 mı? Şaşmay. Şaşmay turay. Ne ma? Ben manglaya karadan hapa bulmangalar. 15 milyon canlıkya. Canlıkya 15 milyon orasında. Yok oyun. Bak düğmeleriniz kadar koyun bak uzun. 15 milyon. Barajana kendim kinemeyelim hani. Televizyona koşama Arsikola Sado Beri İstomarı'nda. 15 milyon. 32 talik. Televizyon. Hey! Mayla, ikkita guruvak qo'g'inima beraman. Xorazmda o'z, o'zingizlarda ko'pmi? 15 million. Hamda Arsikola savdo belgisidan televizor bo'ldi. Shoshmaytiring. Aha, aha, javob bering, aha. Alo, alo. Nima deysiz? Ha? Hop, hop. Hop dedim. Hop. Qancha ekan? 18 million ka. 18 million. Halol. 18 million. 18 million, ha? Ha, kichkina pul berayotgan ham yo'q. 18 million beryapman. 18 million. O'yinmi? Ya, aha, qarang, bo'pti. Arsikoladan bitta muzlatgich ham qo'shdim. Muzlatgich. 18 million qanday muzlatgich? 18 million. 18 million. Kam pul emas lekin. Mikrofonni bering. Aga, aga nima deysiz? O'yinmi? O'ynaymiz. Deb mana baqirsin. O'yinman dedi, o'zi o'ynaman dedi. O'ynasin. O'ynasin. Qoyil. Nima deysiz? O'ynang. O'ynaymiz, Spark haydab ketamiz. Nima? Spark haydab ketamiz. Spark haydab ketamiz deyapti. Undan oldin meni haydab yuboring. Marhamat, oching. Demak, 19-chi sandiqdan bizga. Demak. Chiqarib bering. Velosiped hadya ettiler. Yaxshi, Jasurbek yana bitta sandiq. Hey. Yetta tanchi bor. Yana bitta sandiq. Men siz jo'nating. Kodini jo'nating. Tezlashamiz. Ey, toting. Bering suvma. 13-chi. 13. 13. 13. 13. 13. Toting. 13. 20 million. 20 million. Nendan ketsa ketibdi. 20 million. Artikoldan esa million. Muzlatgich. Muzlatgich. 20 million hamda muzlatgich. O'ylab ko'ringlar. Aga nima deysiz? Borgan sari qo'lim lasib ketdi. O'zi biladi. O'zi biladi. O'zingiz bilar ekansiz, Jasurbek. O'ynaymiz. O'ynaymiz. O'ynaysizmi? O'ynang, oching. Shoshmang. Shoshmang, Jasur. O'ylab. Ya oching. 20 million. Muzlatgichdan voz kechib 13-raqam tanladilar. Va?
Bizga. Not qanday quloqchinlar? Voy! Voy, voy, voy. Munojat xon, keling. Munojat, qarang, bizda qaysi, demak, 18 ochilmagan va 7, 12, 8, 4. Hozir siz esa ikkita raqam tanlaysiz. Nechini tanladingiz? 6 ham bor. 6. Siz nima edisiz? Gapiring, gapiring, gapiring. Siz nima edi? Ashida, mana ashi. Esdan chiqazib qo'ydilar. 20 million. Opa! Nega bu 20 million? Kam pulmasligi? Bo'pti, Murojatxon, o'zingiz ayting. Arsikoladan sarpoga nima qo'shaylik 20 millionga? Nima qo'shaylik? Qat muzlatgichmi? Muzlatgichmi? Muzlatgich ham bo'pti. Nima qo'shaylik? Ey, ikkita spark borligini eslatmaylik kelinglar, mana ko'z bilan mana qara. Ikkita spark. Biri qizil, biri ham qizil. To'yga to'yona spark bo'lsa, ya rostda. To'yga to'yona spark deyapsizmi? Niyat shunaqami? Demak, o'yin. 20 million muzlatgich kerak emas. Voy! Oxir vaqtlar bo'lsin. Shoshmang. Ochvorsinmi? Oching. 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 Voy do. Ha ha. Ha. Qaytaring menga bitta avtomobillar. Aha. Aha ha ha. Aha ha ha. Televizor. Voy! Yaxshi. Yana bitta raqam. Nechchi? 12. 12. Marhamat. 12-chi raqam. Nimachi raqam? 12-chi. 12. Shoshmang. Boring, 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 boring. 20 million edi. Hozir pul qo'shilishi mumkin. O'ylab ko'ringlar. 20 millionga yana pul mukofoti qo'shiladi hozir. Yo'q. Yo'q. Men ya'ni xazinabon Valijon janoblari Andijondan tashrif buyurgan Munojatxon sinimizga ehtirom. Albatta, hozir shuncha o'yinni chiroyli o'tkazayotgan uchun bitta avtomobilning o'rniga 25 million. O'ylab ko'ring, 25 million. 25 million. O'yindan chiqib ketishi mumkin Spark avtomobillari. Men sizga tamomman. Mayli, muzlatgichga qo'shdim Arsikola tomonda, shu sarpaga. Mayli, muzlatgichga. 25 million. Nimaga bularni boshini qotmaysizlar? O'ynayotgan bular emas. O'ynayotgan ana. Lekin, bularni nima ishi bor? Munojat. Munojatxon, singlim. Shon singlim. Million va muzlatgich. Muzlatgich. 25 million. Kerakmi? Bo'pti, changi tushish ham qo'shdim. Voh! Changi yutgich ham qo'shdim sarpaga. Muzlatgichmi? Muzlatgich, changi yutgich. 25 million. 25 million. Muzlatgich, changi yutgich. Bitta smartfon ham qo'shdim Arsikoladan. Smartfon, smartfon. Changi yutgich, muzlatgich 25 million. O'yin oching, munojat. O'yinmi? Vaqt ketkazmaymiz. O'ynaysizmi? Dazmon ham qo'shdik. Dazmon ham qo'shdik Arsikoladan. O'ylab ko'ring. 25 million. Dazmol, changyutgich, muzlatgich, smartfon. 25 million. 25 million. O'yin, oching. O'zi nima deydi? Hozir butun xazinangizdagi sovg'alar ham qolmaydi. Bitta 12-chi sandiq uchun. Shoshmay turing. Shoshmay turing. Shoshmay turing. Shoshmay turing. Murojatxon, multivarka ham qo'shdim. Multivarka? Multivarka ham qo'shdim. O'yinmi? Shoshmay turing. Shoshmay turing. Shoshmay turing. O'z boshing, hammasi yaxshi, hammasi yaxshi. Qanchaga rozi bo'lasizlar? Qanchaga? Ana. Sparkka. Hop. Hop. Yaxshi. Yaxshi javob bo'ldi. Hop bo'ladi. Endi men sizlar tamomman. Men demak, nimaligini bilmayman-da. Bunda kelishamiz. Bular taklif etgan hamma sovg'alarni chiqarib tashab, o'rniga 30 million. 30 million. O'ylab ko'ringlar. 30 million ha? 20 avgust yaqin lekin. Ayolay. 30 million. 30 million. Pul mukofoti shu yerda beriladi. Yoki sandiq ochiladi yoki 30 million. Bo'ldi, hammasini chiqarib tashadik. 30 million yoki sandiq. O'yin. Marhamat. O'yin. Oching. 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 Chiqaring, chiqaring, chiqaring avtomobilni.
Rahmat. Jasurbek, endi bitta sandiq ochasiz. Bitta sandiq. Qolgan raqamlarni eslatib boramiz. 7, 8, 4 va 18. 8-inchi. 8-inchi. 8-inchi raqam. Shoshmang. 30 million. Ha? O'yin. O'ynaymiz. Kam narsa berayotganim yo'q-ku. Gapirsa hammasi rozi bo'ladi hammasi. Jon o'yin. O'yin. 30 million kichkina pul emas u amma. Keling. Voy! Mana sparkli bo'lib qolaman. Ochmay turing. Ochmay turing. Nima? Men kimman? Uzr. Ketib qoldi hayol. Valio, valio, ha, hop. Voy. Yo'y, o'yin, o'yin. Mana bilan oilasidanman, o'yin. Voy! Biz birga kelganmiz, o'yin. Arsikola! O'yin, arsikola xiyobadan tashib yubor, ha? Qancha bo'ldi? Ha, qancha bo'ldi? 35 million. 35 million. Hola. 35 million. 35 million. Bir blok arsikola ham. 35 million. 35 million o'yin. 35 million. Aga yaxshilab o'ylab ko'ringlar. Axir bitta oilamiz. Ikkita velosiped ham qo'shdim arsikola tomonidan. Ikkita velosiped ham. O'yin o'ylaymiz. Peshonada borini ko'ramiz. Ugh. Peshonada borini ko'ramiz. Borini ko'rasiz, ha? Peshonada borini. Qani oching bo'lmasam. Qarang, keyin 35 million aytmayman. Agar avtomobil sizga 35 million demayib qoldi. Yaxshi. Qo'yin! Ah! Munojat keling. Bitta sandiq ochasiz, keling. 4, 7, 18. Qaysi raqamni tanlaysiz? 4. Avtomobil yutasiz. O'zlar aniq qilganlardan biludim, kelganlardan. Bir nima bordi? 4, 7, 18. Raqam tanlang. Raqam tanlang. 18. 18-chi raqam. 18-chi raqamni tanla. 18. 18. 18 ga kirganlar uchun 18. Shoshmang. Balki nega? Menimcha endi pul olishmaydi. Endi pul olishmaydi. Bo'ldi. Endi pul olishmaydi. 35 million beraman opa. Bora 25 30 da. 35 million. Senim 35 million. 35 million. O'ylab ko'ringlar, oxirda smartfon qolishi ham mumkin. O'ylab ko'ringlar. Alo, bitta muzlatgich ham qo'shaman. Arsikola tomonidan. Xax. Xax. Tum tiketaka tam tiketaka tum tiketaka tam. Tum tiketaka tam tiketaka tum tiketaka tam tam. Ram tiketaka tum tiketaka. 40 million! O'sha gap, muzlatgich ham qo'shaman. Muzlatgich. 40 million muzlatgich. 40, 40 million. Bo'pti. O'yinmi? Oching. Voy! Oching. Ko'taring. Demak, asabi bo'lsa qaramasin. Jasurbek, sizni navbatingiz. Raqam tanlaysiz. Foydat! Ikkalavingiz bittasi, ikkalavingizdan biriga hozir bittangizga tilim ham aylanmay qoldi. Shoshmang. Spark nasib etadi. Men bir eslatib qo'yay. Azizlar, 35 million edi. O'zini qo'ying, 40 million edi. 40 million. Aya, unisi bilan keyin gaplashaman. 35 million yo'q dedingiz. Qancha narsalar aytdi, yo'q dedingiz. Mana bu omad bu. Haqiqa boya aytdingiz, peshonamda borini ko'ramadim. Endi mana bu yog'i nima chiqadi? Smartfon olib ketasizmi? Mana mana shu yerda endi. Yoki Spark olib ketasizmi? Bu sizni. Lekin ikkalasini S harfidan boshlanadi. Minojatxon. Spark yoki Smart. Minojatxon, yaqinroq keling. Spark yoki Smart. 40 million aytdim men. Xomi sahiyligi shunchalik bo'ladi. Bo'ldi endi, yuragingiz qo'rimang. Balki hozir Spark bo'lar. Qaysi biriga Spark? Bittasi yig'laydi hozir. Malida chiqsa yo'q. Men rosa xohladim pul olishligini. Sparkka ozgina qolgan edi o'sha pulim. To'g'risi. Bunaqa pul bo'lmaganda hali. Jasurbek, birinchi siz tanlaysiz raqamni. Lekin qo'llar. Nechinchi raqam? 4 qoldi bizda. Va 7 qoldi. Qaysi biri sizniki? O'ziga qo'yib beringlar, ko'z. Albatta, bemalol. Hozir baravar ochamiz. 7-chi raqam. 7. 7 sizniki. Munojat, 4 sizniki, oching. Munojat, baravar. Yoniga kelinglar, yoniga kelinglar, to'xtab turinglar shundoq. Yoniga kelinglar, keling. Yoniga keling. Endi nima qilamiz? Shoshmay turing. Bilmaysiz, hali kimga Spark chiqadi? Kimga
Smartphone çıkardı. Şunun için ikililer ki 10 milyondan beri man. Oyunda terk ettiğini ikililer. Bilmezsen hala. Balkın smartphone bırak et kolars. 10 milyondan beri man. İkililer ki. Ne mi basa buldu mu? Albatta. Kelesi giyen mi? Ya şaşmayın. Kim çıkıp et dedi ki 10 basa 15 milyon. My name is. Vali Canike. İkililer yem oyun diş yaptı. Ha? İkililer yem. Demek ki oyun etse. Başmayı turun günde. Rakibingiz yani şerigingiz de var. Koynunu bulup kuramız. Bir de smartphone'u kapı geçeceğim bugün. Mayla? Razı kul yaptı. 20 milyon! 20 milyon! Hey! 20 milyon! 20 milyona yan bir olma. 30 milyon buldum. Ben yüreğimi sıkmayla. 30 milyon! Oynasın mı? O yüzden fikriniz ait değil. 18 yaşasın. Pasportiniz var mı siz? Pasportiniz var ha? Fikriniz ait değil. 30 milyon. Efendim? Emeğe kalem oldu sizce 35. 40 kalem tohtu tamamen. Ha? 40. 35 milyon yoktu dize? Yok. Sizce mi 35 milyon? Su çocuk gitme çocuk. Dakşar. Demek 35 milyon razı bulmadılar ha? Ha? Kırk milyon! Valla gebermedim deki. Bu iski vali. 40 milyon mu yok ki sandın mı? Üyde gülü buladı. Ay oyun gene gelin sizke gel su. Siz şu anı bir yaka çıkarışken o. Siz söz koşu veriyles. Buraya git o yana basınlar. Arsik kolu da itibar kılamız. Veramız bilis söz. Çen yutkuş koşamız. 40 milyon ge. 40 milyon hem de çen yutkuş. Oyun toktadı. Razı mısınız? Münacat razı mısınız? Demek oyunu terk ettiler. Münacat Han oyunu terk ettiler. Münacat gelin. Demek siz aynı vakitte 40 milyon pul mükafatı hem de çen yutkuç sahibası buldunuz ve tort işine kendi sandık açganınız yok. Doğru mu? Münacat Han 40 milyonunu alıp bir de çen yutkuç bilen oyunu terk etmeni de razı buldular. Ve sizge çünkü aldım bu teklifini aitken edik. Siz açma gen ediyiz. Şimdi sandığını açışke mecbursuz. Demek sizge böyle de hazır. 40 milyon. 40 milyonu da rahat çıktıyız mı? Elbette. Bizde hamas nakit duradı. Hayır. Hani merhamet. Hayır. Demek sandığını açtılar. Spark. Spark! Spark sile denk gel! Ah! Oyun ormaydım ahırı geçe! Spark! Bir kadem var gene gene. Rahmat, oyun cüda hem şiddetli oldu. Doğrusu etsem, bunaki oyun kuma genedim. Sözlerimiz boş etmedi ki bu birincisi gene sıfattan anca şiddetli oldu degendik. Bana rostan şiddetli oldu. Rahmat, pulun takdim etçiniz bu kadar. Münacat, alayın pulunu. Oyun. Rahmat, Jasur Bek sizlere ham rahmat etmemiz. O'zingiz aytingiz. Kayfiyat tushirmang. Omad sinab ko'ramadi dingiz. Omadni yana qayta sinashingiz mumkin. Buning uchun esa har hafta bor. Har hafta siz aynan bizni mana shu 78-89 raqamiga o'zlar jo'natishingiz mumkin. Biz jon deb qabul qilamiz. Omad sizga. Munojat sizga ham. Sog' bo'linglar. Bravo! Gap bo'lishi mumkin emas. Planshetlari. Ular ham uniki. Ana endi esa Valjon aka o'yinni 3-chi guruhida albatta bosh homiyimiz Arsikolaning sovg'alari o'yniladi. Va biz esa ungacha Dilniyozni tanaffusga kuzatib qo'ysak. Marhamat, sal o'zingizga kelib keling. Bunaqa o'yindan keyin albatta. Qarang, xazinangizda nimalar bor ekan. Hurmatli tomoshabinlar, demak oldinda sizlarni 3-chi guruh o'yini kutib turibdi. Ungacha esa biroz tanaffus. Albatta. Tanaffuslar. Bir dam uzoqlashmang. Muhtaram tomoshabinlar, siz MTV kanalida Oltin Kalt Kapital shousini tomosha qilyapsiz.
va nihoyat 3-chi guruh ishtirokchilariga navbat yetib keldi. Va eslatib o'tish kerakki, 3-chi guruhda bosh homiyimiz Arsikola kompaniyasining maxsus sovg'alari bor. Agar siz Spark avtomobilini yutib olsangiz, sizda imkoniyat paydo bo'ladiki, uni traktorga almashtirish. Qanday qilib deysizmi? Buni yo'li juda ham oson. Sizga 3ta sandiq ko'rsatiladi. Eslab qoling, 3ta sandiq. Bittasida 30 million pul. Ha, 30 million pul. Bittasida Spark. Va siz oldingi o'yinda qo'lga kiritgan Spark va bittasida esa Tracker avtomobili. Demak, tanlab olish esa sizdan. Biz esa 3-chi guruhni taklif qilsak, Valjon aka. Marhamat. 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 3-chi guruh. Yo'q, 3-chi guruhning birinchi ishtirokchisi. Keling, marhamat. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Qayerdansiz va ismingiz? Andijon viloyati Xo'jabod tumanidan. Ismingiz? Ismim Muxlisa. Muxlisaxon, hozir andijonlik muxlisimizning o'yinlarini tomosha qildingiz-da, juda ham shiddatli o'yin bo'ldi. Bir qadam qoldi Sparkka. Lekin yomon tanlov qilmadilar. Keling, marhamat. Hozir biz sizdan keyingi o'yin ishtirokchisini aniqlab olamiz. Demak, kim? Arsikola. Savdo belgisidagi ichimliklarni ko'proq ichgan bo'lsa, demak, o'yinda g'olib bo'ladi. Marhamat, mana bu tugmani bosasiz. Va eslatib o'tamiz, hurmatli ishtirokchilar, mana shu qopoqlarni 2 hafta mobaynida o'zingizda saqlang, tashlab yubormang. 2 haftada esa yangilanishi mumkin random dasturi. Demak, biz aniqladik raqamlarni. 38-84. Endi esa ikkinchisi. Shu qopqoq o'dar jo'yotgan ekan, diqqatliroq bo'lib tursa-da, to'g'rimi? Vaqt ham ketmaydi. Ham biz ularni xursand qilgan bo'lamiz. Biz 3 marta qo'ng'iroq qilamiz ularga. 2 marta. 2 marta. 3-chisini keyin xodimlar. 3-chisini yordamchilar qo'ng'iroq qilishadi. Demak. Muxlisaxon, demak, tomoshabinlarimiz guvohligida va siz guvohligingizda qo'ng'iroqni amalga oshirdik. Qolgan qo'ng'iroqni esa yordamchilar amalga oshirishadi. Rahmat, marhamat. O'z joyingizni egallashingiz mumkin. Ana endi esa 3-chi guruhning navbatdagi ishtirokchisini taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat, studiyaga. Assalomu alaykum. Oltin kapital shousiga xush kelibsiz. Ismingiz va qayerdansiz? Farg'ona viloyati, Bo'yi tumani, Yangiqo'rg'ondan. Sohib. Sohibjon, keling. Demak, mana bu tugmani bosasiz va biz aynan keyingi o'yin sohibini aniqlab olamiz. Demak, kim ko'proq Arsikola iste'mol qilib, qopqoq kodlar jo'natgan bo'lsa, demak, mana shu inson g'olib bo'ladi. Arsikola. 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 Demak, 17-72 raqam egasi. Qo'ng'iroqni amalga oshirdik. Yaxshi yetib keldingizmi? O'yinni muntazam ravishda tomosha qilib boryapsizmi? Oltin kart yoqyaptimi sizga? Zo'r. Arsikola yoqdimi? Ha, zo'r. A, bo'pti-da, boshqa nima gap? Nima kerak, to'g'rimi? Olib ketdingiz Spark xolasiz. Traktor olib ketmaysizmi menga desa? Chunki xazina bo'l boshqa odam. Olmayaptilar. Nigadir olmayaptilar? SMS yozib yuboring. SMS ham yozamiz. Biz ulandik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz sizni Oltin kalitdan bezovta qilyapmiz. Ismim Rixsitilla Abdullayev. Aha, eshitaman. Tabriklaymiz, keyingi o'yin ishtirokchisi bo'ldingiz. Ismingiz va qayerdansiz? Qayerlisiz? Mana undanman, Navoiy viloyati, Navoiy tumani Arab-Saroydanman. Aniq, ha? Ismingiz? Nosirov Sardor. Rahmat. Biz sizni tabriklaymiz. Demak, keyingi o'yinda ishtirok etasiz. Sizga omad tilab qolamiz. Sog' bo'ling. Spark yutasiz, avtomobilni yutib ketasiz, Tracker yutib ketasiz, xudo xolasa. Nasib. Sog' bo'ling. Ana, demak, biz keyingi o'yin ishtirokchisini ham aniqlab oldik. Marhamat, o'z joyingizga o'tirasiz. Ani desa Valjon aka, bizni yordamchi qizlarimiz taklif qilsak-da, ularning qaysi birlari birinchi va qaysi birlari ikkinchi ekanini aniqlab olsak. Aniqlab olsak. Marhamat, qizlarimizni taklif qilamiz. Valjon aka, demak, xonimlardan boshlasak. Birinchi bo'lib ayollardan boshlaymiz. Marhamat, tanlashingiz qaysi sandiq tanladingiz? Ichida mana shu. Qani oching. Ruchka chiqsa. Ichida nima bor? Yo'qmi? Yo'qmi? Afsus.
Demak, siz ikkinchi raqamli ishtirokchi bo'ldingiz. Siz esa birinchi raqamli ishtirokchi bo'lishingiz kerak. Siz esa bir bo'lasiz. Qani marhamat oling. Oling. Arsip Cola savdo belgisi tomonidan taqdim etilgan. Demak, sovg'alarning xazinaboni bor. Ha. Bu ham bo'lsa, Dilniyoz G'afforov. Marhamat, taklif qilamiz. Dilniyoz. Sette giorni a Portofino. Hey, ah. Hey, hey. Più di mese Saint-Tropez. Poi m'hai detto cocorito. Non mi compri colpa te. Colpa te. Sei scappato a Malibu. Malibu. Con un grassista di Bijou. Oh, Arsicola. Arsicola, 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 mon amour. Lekin bu Suzana edi, juda to'g'ri. Demakki, hurmatli tomoshabinlar, Arsicola savdo belgisidagi homiylik ostida o'tgan navbatdagi 3-chi guruh o'yini ham 20 ta sandiqdan tashkil topgan. 20 ta sandiq bor bu yerda. Faqatgina eslatib o'taman, oxirdagi navbatda sizda Spark avtomobili bo'lsa, uni trekkerga almashtirishingiz mumkin. 3 ta sandiq beriladi, to'g'rimi? Albatta, 3 ta sandiq bo'ladi. Super o'yinni sizga taklif qilamiz. Qachonki Spark avtomashinasi chiqsa. 3 ta sandiqning ichida birinchisida 30 million pul, ikkinchisida Spark, uchinchisi esa Tracker avtomobili bo'ladi. Agar omadingiz bo'lsa, siz Spark avtomashinangizni shu yerning o'zida Tracker avtomashinasiga aylantirishingiz mumkin. Yoki 30 millionga. Nima bo'lsa ham quruq qo'li bilan ketishmaydi. Albatta, sovg'a bilan ketishadi. Boshlasak bo'ladimi? Albatta. Bunaqa zavq shoqdan keyin 3-chi o'yinimiz bundan-da a'lo darajada bo'lsa kerak. Albatta, sohib, keling, omad tilaymiz. Sohib, demak, 3 ta sandiq tanlaysiz va 3 ta sandiq raqamlarini aytasizda va kerakmas bo'lgan sovg'alarni chiqazib yuborasiz. Qani marhamat. Omad sizga. Dazmol, pazmol boshqalarini chiqaring. Mashinalar siz. Ismingiz nima edi? Sohib. Sohibjon, o'yinni boshlashingizdan oldin men sizga 300 dollar taklif qilaman. 300 dollar. Bizda konvertatsiya ochiq, demak, Markaziy bank tomonidan taqdim etilgan o'sha kurs bo'yicha pul taklif qilinadi. Demak, 5-chi raqamni tanladilar. Marhamat. Lekin 300 dollarni olmadilar. Mayli, mayli, mayli. 5-chi raqam, demak. Chunki men taklif etgan 5 millionga yetmadi. Boshqash. Albatta, siznikidan kamroq bo'ldi, Valijon aka. Oching, marhamat. Ayni o'yinni boshlanishi. Ay, chiqsi yo, men mana sizikiga ham yetib. Muzlatgich. Oo! Yaxshi, yaxshi qadam, yaxshi qadam. Keyingi raqam tanlang. Rahmat. 11. 11-chi. 11-chi raqam. Mm. Iloj bo'lsa shu kichkinalarni chiqaring, bir mazza qiling shu Dilniyozni siqilganiga. Xazina bongami? Valijon aka. Bir kichikroq bir dazmol, pazmollar bo'lsa. Boshqa. Qarvaring. Oh, smartfon. Keling. Demak, Arsicola kompaniyasi tomonidan sizga maxsus savol bor. Mana shu savolga javob bersangiz, siz, demak, smartfon yutug'iga ega bo'lasiz. Qoyil, sohibjonim. Sohibjonmi deyman? Ilk bor Arsicola AQShda nechinchi yildan ishlab chiqarila boshlangan? 1905-yil. Xo'p, biz variant berib ko'raylik. 1885-yil bu A varianti. B varianti 1905-yil, C varianti 1907-yil. Sizning javobingiz? B. B varianti 1905-yil. Qoyil. Sohib. Ancha tayyorgarlik ko'rib kelganga o'xshaydi. Albatta, albatta. Bu Arsicolani sevib chuchilar albatta tarixiga qiziq tomosha qilgansiz, qiziqib ko'rgansiz. Qoyil. Yana bitta raqam qoldi menimcha. Albatta, albatta. Hay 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 hay. Bu sizga. Keyingi raqam tushib ketsa nima menga? Hay hay. Keyingi raqam. Nechchi? Ko'rib oling. 13. 13. 13. 13. Endi keling. Ikkita son. Hali ham o'sha taklifim kuchida. 300 dollar beraman, o'yinni tark etasiz. 400 dollar. Men sizga Family kompaniyasidan dazmol qo'shib beraman. 500 dollar. Bemalol Markaziy bank tomonidan belgilangan kurs bo'yicha buni amalga oshirish imkoniyati bor. O'yin. O'yin. Mayli, ochib ko'r. 500 dollar dazmol. Voy, ochdi. Ochdi. Oching.
Spark, bitti Spark geldi. Hiç iki yok sakın. Yine var bitti Spark bizde. Muhlis Akhan, merhamet gelin. Demek siz kan, üçte sandık tarlaysız. Çünkü rakam. Merhamet, beyim alın. Sohibjon, lekin siz yaxshi kelayotgandingiz. Tracker nosingiz bo'lmasmi shu? Hali ham yomon emas. Baribir birinchi urinishda shoshmang. Bo'ldilar. Muxlisaxon, xush kelibsiz o'yinimizga. Sizga ham $300. O'yintar kechingizga. O'ynab ko'raylik. $400. Oh. 500. O'yin. Qanaqa? Kim bilan kelgansiz? Kim bilan kelgansiz? Kim bilan keldingiz? Ikkita dadam, oyim. Aha, ikkita dadalari xush kelibsiz. Ha, demak turmushga chiqqansiz. Bolalarim. Aha, bu farzandlaringiz. $600. Mana shular bilan kelibsiz. $700 mana. Sizning maqsadingizlar o'ynatmaslikmidir, Niyoz? Men tushunmadim. Endi ko'pchilik bo'lib kelishgan ekan. Bo'pti mana $800. Family Group kompaniyasidan mikro to'lqinli pech. $800 hamda mikro to'lqinli pech. Jo'nalik. O'yin, o'yin. Maylinda, Muxlisaxon, sizga omad. Demak. Xo'sh. Xo'sh. Demak, demak, demak. Muxlisaxon bizga qalar. Aziz tomoshabinlar, o'yinimiz juda ham shiddat bilan tezlashib ketib qoldi. Unutmanglar, mashinalarni albatta sandiqchida ehtiyot qilish kerak. Diqqat bilan o'ylab tanlanglar. Eh, rahmat Muxlisaxon. Aytgandim, rahmat, ikkita sandiq. 8-inchi. Ikkita bosh kerak. Xazinabon taqdim etayotgan dollar Markaziy bank tomonidan taqdim etilgan kurs bo'yicha beriladi. Eh, ikkita Spark chiqib ketdi. Ha. Xo'sh. Spark. Notebook. Notebook. Rahmat. Muxlisaxon, keyingi sandiqni ochamiz. Demak, 3-inchi sandiqni marhamat. 10-inchi. 10-inchi. 10-inchi raqamli sandig'imiz. Xo'sh. 10-inchi raqam. Uzr so'ragan aytyapman, siz ham suyingiz dadangiz ichmadimi? Yo, o'zingiz ichdingizmi? Yo, o'zim ichganman. O'zingiz? Ha. O'zi nima kasb? Nima kasb? Lekin kim shug'ullanasiz? Baribir qiziqarli. Men Bulovashi Pantekstil korxonasida laboratoriya bo'limida ishlayman. Oo, laboratoriya bo'limida ishlaysiz. Qoyil, yaxshi. Marhamat, oching. Xo'sh. Ikkita Spark chiqib ketgandan keyin qanaqadir yana hammayoqda jimjitlik hukm surmoqda. Demak, velosiped. Rahmat, Muxlisa. Sohibjon, yana 3 ta sandiq tanlaysiz, keling marhamat. Sohibjon, xato qilmang endi bag'iga. Bo'shashmanglar, bo'shashmanglar. Bitta Spark oxirida qolsin. Hali o'sha taklif. Qolsin. $400. O'ylab ko'ring. Yetarlimi? Necha raqam? Qancha iltimos qilsa ham olmang. 6. 6-inchi raqam. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Malarga ustaman. Ha, ustasiz demak. Nima sovg'a qilsak yoki qancha pul taqdim etsak o'yinni tark etasiz? $30,000 beraman. $30,000? Yo'q. Rahmat, oching. Unda sandiq ochamiz. Unda sandiq ochamiz. $30,000 ha? Yo, agar uchta Spark turganda ham aytishimizmi, aytishimiz mumkin. Albatta, lekin hozir bitta Spark bor. Qaysi? Navbatdagi sandiq. Qaysi raqam? 16. Okay. 16. 16. 16. Shoshmaytiring, shoshmaytiring. Gapiring, gapiring. Shoshmaytiring. Dilni yoz, gapiring unga. Tushuntiring. Bo'pti, boyaga $400ga 500. Dollar qo'shdingiz. Yo, yo, 100 qo'shib $500 demoqchi edim. $500. O'ylab ko'ring, bitta Spark qoldi lekin. Shusiz ham qolib ketishingiz mumkin, sohibjon. Men yana o'sha men nimaga mikro to'lqinli pech. Yana $100 qo'shdim. $600 hamda mikro to'lqinli pech. O'ylab ko'ring. 5 milliondan oshiq pul bo'lyapti. Family Group kompaniyasi tomonidan 32 ekranli televizor qo'shib yubordim. O'yin. O'yin deyapti. Marhamat. Qiziq, juda ham qiziq. Gaz plitasi. Oh! Birinchi raqam demak. Birinchi raqam, birinchi raqamli sandig'imizda. Qo'sh, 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 qo'sh. Qani pul taklif qilib ko'ring. $700. $700. Omonmisiz, salomatmisiz amaka. So'ragan aytib yo, kim bo'lasiz shu bolani?
amakisi. Amakisi, siz chi aka? Dadasi, onaxon assalomu alaykum, xush kelibsiz. Siz kim bo'lasiz? Bu sir. Bu sir. O'z xohishlari bilan. Nima vasiyatda narsalardan qo'shib beray? Shu 700 dollarga ketadi. Ha, o'ylab ko'ringlar. Sohibjon, xo'p mana. Yana 100 dollar qo'shdim, 800 dollar. O'ylab ko'ring. 800 dollar. 800 dollar. Mana ushlab turing. Family Group kompaniyasidan ha, bu biziki emas. Kir yuvish mashina. Yo, kir yuvish mashinasi. Mana, Family Group kompaniyasidan kir yuvish. Balajon aka, siz ham adashib ketyapsizmi? Yomon bo'lgani yo'q, yaxshi sovg'a. Yo, bu ham kir yuvadi. Faqat qo'lda yuvadi, deng. Demak, 800 dollar hamda kir yuvish mashinasi. Family Group kompaniyasidan hola. O'ylab ko'ring. 7 millionga yaqin pul. Sohibjon ham o'yin tanladilar, sohibjon mayli. Demak, sandiqni oching. Vanshi, keling. Sizga yana biz savol beramiz. Mana shu savolga to'g'ri javob bersangiz, planshet ham sizniki bo'ladi. Savol quyidagicha. Qaysi qushga o'rmon sanitari degan ta'rif berilgan? O'rmon sanitari. A variant: kakku qushiga. B variant: qizil shiton. C variant: boy o'g'liga. Qizil shiton. Qizil shiton. Aniq. Demak, o'rmon sanitari qizil shiton. To'g'ri, to'g'ri. Qoyil. Qoyil lekin. Qoyil. Ham smartfon, ham planshet, ham Sparkmas. Muxlisaxon, yana sizga qaytamiz. Yana 3 ta sandiq ochasiz. Marhamat. Diqqat bilan o'ylang. Sizga 3 ta sandiq ochasiz. Nechinchi raqam? 2-chi. 2-chi. 2-chi raqam. Tushunarli. 2-chi raqam. 2-chi raqam. Muxlisaxon, bo'pti mana sizga ham 600 dollar. 600 dollar. Taqdim etamiz. Ne qarang? Agar o'ylab ko'ring. So'ragan bilan maslahatlashing xohlasangiz. 600 dollar ham kichkina. Baribir bitta Spark qolgan. Boring, hozir chiqib ketsa keyin oxirida hech narsasiz qolib ketishingiz ham mumkin. 5 milliondan oshiq pul. Nima qilasiz? 600 dollar keliningiz yomon emas u. Yaxshi o'ynasin. O'ynasin. Farzandlarim ikkala yonda turgan farzandlarim. Ko'staymas, ikkita. Xo'p, mayli, mana shu kichkintoy farzandlar uchun yana 100 dollar qo'shdim. 700 bo'ldi. 700 bo'ldi. Yo'q, men ham bir narsa qo'shaymi? Qo'shing. Family Group kompaniyasi nomidan mikrofon ushlab turing. Mikrofon ushlab turing. Family Group kompaniyasi nomidan men mana shu oilaga chang yutkich qo'shib beraman. Chang yutkich. Bor. Nima bo'ladi? 700 dollari ham bor. Bor. Faqat oltin kalitlari yo'q ekan, mayli. Marhamat, oching. Marhamat, ocha qoling. Ochiradimi? 2-chi raqamli sandig'imizda. Ha. Nima yashirilgan ekan? Qani? Kir yuvish mashinasi! Kir yuvish mashinasi! Bu avtomobil mashinasi emas! Kir yuvish mashinasi bilib qo'ying, janob! Hozir bermoqchimiz kishini baribir. Sizga qaytdim. Spark yaqinlashyapti. Sizlarga omad tilayman. Biroz taklif etdingizmi? Yo'q, hali. Men qarang. Nima, Muxlisaxon? Anjandan kelganlar. Jack tikuv mashinasini qo'shdim mana, qarang. Jack tikuv mashinasi. Bo'pti. 700 dollar. 700 dollar Jack tikuv mashinasi. 700 dollar hamda Jack tikuv mashinasi. Diqqat bilan o'ylab ko'ring. O'zi biladi, o'zi o'ynayapti. O'zi o'ynayapti. O'ynasi. O'zlari so'rayaptilar, 700 dollarga kiruvadi degan mashina hamda velosiped deyaptilar. A, agar shuni taqdim etsak, siz o'yin tark etasiz. Yo, mayli, mayli. O'ynay qolasiz. Mayli, ocha qoling. Nima? Saxiyroq edingiz-ku siz, yo'qmi? Taklifingiz rozi bo'lmadi. Biz faqat Jack tikuv mashinasiga bitta mayli, nima qildi Spark bo'lsa, hattoki oxirida trekker ham bor. Mana endi nima o'tiramiz-ku. Spark bor degani bu allaqachon trekkerga bir qadam yo'l degan. Demak, Arsikola kompaniyasining sovg'alaridan biri. Multivarka. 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 Bitta sandiq. Yana Muxlisaxonim. Qo'llar juda ham yengilmi mana? 9-chi raqam. 9-chi raqam. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. 9-chi raqam. 9-chi raqam. Qanasan 9-chi raqam? Qani 9-chi raqam? Mana bu yerda. 9-chi raqamga 800 dollar. 800 dollarga kir mashina va velosiped qo'shib bersangiz. Kir mashina va 900 dollar. Kir mashina va velosiped. Men Family Group kompaniyasi tomonidan mana shu Muxlisaxonga necha dediz, qancha dollar dediz? 800. 800 dollarga hech narsa qo'shmayman. 900 dollar qilsak ham, lekin 900 dollarga o'ylamaysizmi? Kir mashina qo'shib
Wow, 7 milyon, 7 milyondan aşık full digene. Mayli, oynayın. Mayli, açın. Oynasınlar mı? Açın, oynasınlar. 9. sandık açıldı. Televizör. Rahmat. Omad sizge yar bulsun. Sohibjon, yana biz sizge qaytamiz. İki tane rakam tanlaysiz. İki tane sandık açışingiz mümkün. Marhamat. Ne qaray? Hozir kayfiyat yaxshilik paytda. Uni bechalaga men eshitishimga qaraganda Sohibjon ajoyib bir bizga vodiydan patirlar olib kelibdi. Bu aligali oq moyga qilingan patirlardan-da. Sohibjon mana shu ikkita xazinabonga bittadan patir berib, bittadan spark olib ketmoqchi ekan. Shunga qarab qoldim, bitta patir beribdi sparkjon ekan. Bu solg'a biz uchun. Ondan qaytish kerak emas. Qani, tatib ko'ring. Qayerda hozir? 20-chi. 20-chi raqam, marhamat. Mayli, ochishingiz mumkin. Hali bizda. Shoshmang, shoshmang, ochmaytiring, ochmaytiring, ochmaytiring. Nima? Shoshmang, shoshmang. Ochmaytiring. Nima voqiz bor? Nimaga ochirmayapsiz? Bizga nom berdi. $800. $800 mi? $800. Men Family Group kompaniyasi tomonidan shu balaga nima qo'shasiz? Balasibet. $900. Yana qo'shaman. $1000. $1000. $1000. $1000. Notebook, bitta notebook qo'shaman. Vasibet o'zida qoladi unda. Ha. Notebook. $1000 hamda bitta notebook. Bitta notebook ham qo'shib berdim. Notebook ham qo'shib. Nima deysiz, uchasi? O'yin. Qora boshlan berasmi o'zingga o'sha qop. Ha? O'zar ranglariga mos qilib ketmoqchi qora trekerni. Lekin ko'nglingiz oq inson ekansiz. Yaxshi niyat. Bo'pti. To'g'ajon mana siz uchun $200 qo'shdim yana. $1200 notebook. Mana hozir $1200 biz taklif qildik. Qolaversa notebook taklif qildilar, lekin sohibjon 20-chi sandiq taladilar. 20-chi o'yin deyaptilar. Askiya bari Farg'onada. O'yin bo'lsa qana. Bo'pti, o'yin. Ah, shunaqa siqilyapman. Yana bitta sandiq ochasiz. Demak, endi 3ta Spark avtomashinasi chiqib ketdi. 4. 4-inchi. Marhamat. Bemalol endi ochaver. Bemalol. Qanday go'zal bu olam. Bir qarang. Shuncha pul, shuncha 10 millionga yaqin pul taklif qilindi. Notebook taklif qilindi. Endi omad bu. Amakajon hammasi. Eng muhimi omad. Changyutgich hamda dazmol o'yindan chiqib ketdi. Rahmat. Muxlisaxon, siz navbatingiz 2ta sandiq tanlaysiz. Ne sandık? 16. 16. rakam, merhamet. Demek ki, esatı botamız, bizde mikrotolkulu 5, televizör, çengütküç, hamda kondisyoner multivarka, notebook kloçun, muzatkeç mikrotolkulu 5, hamda jack tku maşinası kolgen. Ozu siz, eğer imkoniyat bugün de, kanaka teknikanı kogulardiz, Muglis Ağa? Kırmaşina, ha? Demek, notebook hamda kloçunlar. Rahmat. 18. 18 ha, uzoq bor o'tirmaysiz. Xo'p, mayli, o'sha kir yuvish mashinasini bersak, o'yinni to'xtatasizmi? Ha. Ha, to'xtatdim. Demak, kir mashinasini bersak, o'yin to'xtaydi. Kir mashina bersak. Bitta kir mashina o'yin to'xtar ekan. Demak, rozi bo'lasizmi? Rozi bo'lasizmi? Davay. Kir yuvish mashinasini olasiz. Keling. Olasiz. Keling. Muxlisaxon, demak o'yinni shartiga binoan siz mana shu yerda o'yin to'xtatingiz va sovg'a sifatida o'zingiz tanlagan kir yuvish mashinasini biz sizga taqdim etamiz. Rozimisiz? Yana o'yinda ishtirok etishingiz mumkin. Arsikola savdo belgisidagi ichimlikni ichavering va o'yinda ishtirok etavering. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Olqishlaymiz. Sohibjon, hunarmand yigitimiz. Ani endi esa bittadan sandiqlarni ochaverasiz. Oxiridagi sandiq esa bu sizniki. Ochavering xohlaganingizda. Marhamat. Sohibjon, qarang, agar sizga ham mana yaxshi imkoniyat bor, Sohibjon. Ha, yo'q, juda ham o'sha tomonga ketish yaxshi ko'rar ekansiz. Velosiped bersam, o'yin tark etasizmi? Xo'p, nima bersak o'yinni tark etasiz? To'g'ri. Yo'q, o'ynamoqchi ekanlar. O'ylab. Mayli, o'yin, demak. Mayli, Sohibjon o'zlari o'yinni tanlayaptilar. Mayli, Sohibjon. Mayli, o'yin. Mayli. Qo'llab turamiz.
İşte sipariş şirketi degani bu hayot to'xtadi degani emas. Qancha sovg'amiz bor? Ha, konditsioner. Konditsioner multivarka. Eshada. Mikroto'lqinli pech. Mikroto'lqinli pech. Mikroto'lqinli pech o'yin tark etdi. Lekin hammasi uchtasi ham arziydigan sovg'alar qoldi. Sohibjon, 43 ekranli televizor bersak o'yin tark etasizmi? Sohibjon, sizning shartingiz va sizning qat'iy javobingiz nima? Oldim. Televizor oldingizmi? Tabriklaymiz. Demak, Sohibjon ayni vaqtdagi o'yinni televizor bilan tark etyapti. Rahmat Sohibjon. Rahmat. Sog' bo'ling. Ya bo'lsin, tabriklaymiz. Endi faqat kelinglar bir imkoniyat beramiz. Qani ochib tashlanganda 1-2 oxirida qaysi biri qolardi va qaysi biri olib ketadi. Lekin Sohibjon televizorni tanladilar. Televizor ular bilan ketadi. O'yinimiz tugadi, lekin biz qiziqib turibmiz tomoshabinlar bilan birgalikda. Mana shu sandiqlarda nimalar bor ekan va oxirida qolganda Sohibjonga nima qolardi? O'zini omadini sinab ko'rsin. Demak, oxirgi sandiqqacha boramiz, chunki o'yin tugatib qo'yish kerak. Va 18-inchi sandiqdan u Arsikova kompaniyasi tomonidan berilgan xazina bondi xazinasiga televizor 32 hamda chang yutgich qaytarib berar ekanlar. Davom ettiramiz. Demak, keyingi sandig'imiz ham ochildi. Bu ham xazinaga qaytardi. Xo'sh. Demak, Jack bu mashinasi xazinaga qaytarkan. Xo'p. Omad. Mana muzlatgich to'qilib ketdi. Mana shu sovg'alar uchuniki bo'lardi. Agar televizordan voz kechganida boya men aytganimdek muzlatgich va mikroto'lqinli pechni olib ketishi mumkin edi. Men ham devor bo'lmasa ko'chani ko'radigan bo'lib qolibman. Lekin Valijon aka yomon bo'lmadi. Mana planshet, smartfon, 43 televizor, 43 tali televizor menimcha bu yomon emas, to'g'rimi? Biz sizni yana kutib qolamiz, chunki bizni o'yinimizda chegarasi yo'q. Yana siz davom ettirib mana shu kodlarni jo'natishingiz mumkin 7889 raqamiga. Har hafta yangilab turing. Maslahatim sizga shu. Ko'rishamiz. Marhamat, sovg'alar taqdim eting. Omad yor bo'lsin. Hurmatli tomoshabinlar, ana endi esa navbat eng faol tomoshabinlarga yetib keldi. Demak, sizlarga raqam tarqatilgan. Mana shu raqamlarni hozir biz baxtli egalarini aniqlab olamiz. Dunyo, siz tugman oldiga o'tsangizda, tugmani bossangiz, tayyormisizlar? Demak, boshladik. Bizda omadli tomoshabin 31-chi raqam. O'tirib turasiz, hop, yaxshi. 31-chi raqam bor bizda. Keyingisi. Qirq birinchi raqam bormi? Bormi? Yaxshi. Demak, keyingisi boshladik. Voy. Birinchi raqam. Marhamat, kelinglar uchrabingiz. Jonliroq olqishlab turaylik. Ajoyib, marhamat, topshiringiz. Demak, omadli tomoshabinlarimizni barchalariga Oltin Kalit Kapital Showsdan quloqchinlar taqdim etiladi. Rahmat. Rahmat. Bu hali hammasi emas. Ana endi esa bizni muxlislarimiz orasidagi eng sadoqatlisini tanlab olamiz. Boshqa kanalga o'tmasdan Oltin Kalit Kapital Showsini oxirgi tomosha qilgan va qiziqqali jarayonga bevosita guvoh bo'lgan tomoshabin kim ekan? Demak, men tugmani bosdim. Sovg'a esa 43 ekranli televizor. Demak, 1957 raqam egasi, biz sizni tabriklaymiz. Ha, keyingi ko'rsatuvni ko'rishguncha Oltin Kalit Kapital Showsini ko'rishda davom eting. Family Group kompaniyasi ichimliklaridan ichib turing. Siz bilan diydorlashamiz. Aziz teletomoshabinlar, Arsikola suvlarini ichib, super o'yinda ishtirok etib, Tracker avtomashinasini yutib olish imkoniyati sizning qo'lingizda. Bunday imkoniyatni aslo boy bermang. Ro'parasi bir haftadan so'ng ko'rishguncha, xayr! Bu
Hurmatli tomoshabinlar, orangizda omadlilar juda ham ko'p, lekin biz kelasi hafta esa yanada omadlilarni tanlab olamiz. Demak, o'yinda ishtirok etib, mana shunday sovg'alarga, pul mukofotlarga va albatta super yutuqlarga ega bo'ling. Bunda imkoniyatni esa faqatgina Oltin kalit kapital shousi taqdim etadi. Ko'rishguncha, salomat bo'linglar.